Ma'lumotlarga ko'ra, yong'in bilan sodir bo'layotgan turli ko'ngilsiz hodisalar bu boradagi qoidalarga amal qilmaslik, e'tiborsizlik oqibatida sodir bo'lmoqda. Beparvolik, mas'uliyatsizlik tufayli xalq va davlat mulkiga moddiy va ma'naviy zarar yetkazilayotgani yana bir bor barchamizni hushyor bo'lishga undaydi. Viloyat prokuraturasi hamda qator tashkilotlar hamkorligida viloyatimizda texnik va yong'in xavfsizligi hamda energiya resurslaridan oqilona foydalanish borasida olib borilgan o'rganishlarimiz olida mavzuni hamkasbimiz davom ettiradi. Jome masjidlarida texnik va yong'in xavfsizligi talablariga rioya qilinishi, shuningdek, energiya resurslarini tejash borasida amalga oshirilayotgan ishlar maxsus ishchi guruhi tomonidan o'rganildi. O'rganishlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 27 fevraldagi va 1 apreldagi qarorlarida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash doirasida olib borildi. Jarayonda viloyat prokuraturasi rahbarligida tegishli idoralar, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, O'zenergo inspeksiya, Buxoro hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati, Hududgaz Buxoro gaz ta'minoti filiali hamda boshqa mutasaddi tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. O'rganish jarayonida bir qator kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi, xususan energiya resurslarida iqtisod qilish borasida amalga oshirilayotgan ishlar talabga javob bermasligi, yong'in xavfsizligi talablariga rioya qilinmayotganligi borasida bir qator kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi holatlari aniqlandi. Mazkur kamchiliklarni tezkorlik bilan hal qilish choralari ko'rilmoqda. Masjidlarimizning 72 tasida quyosh panellari o'rnatilgan bo'lib, o'rnatilmagan masjidlarga energiya resurslarini iqtisod qilish maqsadida ko'proq quyosh panellarini o'rnatish, bundan tashqari geliyokollektorlarni o'rnatish borasida tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borildi. Mazkur targ'ibot ishlaridan so'ng mana hozirgi kunda masjidlarimizda quyosh panellari o'rnatish hamda geliyokollektorlarni o'rnatish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Ishchi guruhi tomonidan bu kabi kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tegishli choralar belgilandi. Xususan, 165 nafar mas'ul xodimlar yong'in xavfsizligi bo'yicha yo'riqnoma talablari yuzasidan nazoratdan o'tkazildi. Gaz va elektr sohasidagi kamchiliklar elektr va gaz idoralari xodimlari tomonidan, favqulodda vaziyatlar bo'lim xodimlari tomonidan esa binolarning texnik mustahkamligi, qurilish bo'layotgan obyektlarda ularning bosh reja asosida ishlarning tashkil qilinganligi, favqulodda vaziyatlarda xususan yong'in xavfsizligi sohasida amalga oshirilgan ishlar o'rganilib, mavjud kamchiliklar ham nazoratga olindi va bartaraf etish ishlari amalga oshirilmoqda. Amalga oshirilayotgan ishlardan asosiy ko'zlangan maqsad fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash. Aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish va kelgusida qonun buzilish holatlarining oldini olish maqsadida 5 ta taqdimnoma kiritilib, 20 nafar shaxs intizomiy va ma'muriy javobgarlikka tortildi. Masjidimizda tashqarida masalan elektr tejamkorligi borasida chala ishlarimiz bor. Geliyokollektorlarni o'rnatish boshqa ishlarga mana hozir yaqindan ko'maklashyaptilar. Elektr tejamkorligini yana samaradorligini oshirish maqsadida quyosh panellarini, tahoratxona ustidagi geliyokollektorlarni adadlarini ko'paytirib o'rnatib, masjidning iqtisodiy sharoitini ko'tarish maqsadida mana shu bugungi zamon talabiga javob beradigan soha mutaxassislarining tavsiyasiga muvofiq shu narsalarni o'rnatishlik o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Shuningdek, hududdagi masjidlar, ijtimoiy soha obyektlari hamda tashkilotlarda texnik xavfsizlik va energiya samaradorligi yuzasidan nazorat targ'ibot ishlari davom ettirilmoqda.